O'zbekiston tarixi chuqur ildizlarga va boy madaniy o'tmishga ega. Ko'p ming yillar davomida rivoj topgan bu tarix ajdodlarimiz va xalqimiz tarixi sifatida o'rganiladi. O'rta Osiyo xalqlarining tarixiy taqdiri qadimgi davrlardan boshlab bir-biriga uzviy bog'langan bo'lib, O'zbekiston tarixi mintaqa va jahon tarixining ajralmas qismidir. So'nggi yillarda O'rta Osiyoning turli hududlarida arxeologiya, antropologiya, tarixiy etnografiya, epigrafika va numizmatikaga oid kashfiyotlar tufayli tarixni xolisona yoritishga xizmat qiladigan muhim ma'lumotlar to'plandi. Ular o'lka tarixining qadimgi bosqichlaridagi iqtisodiy, madaniy va ijtimoiy siyosiy jarayonlari haqida yanada to'laroq tasavvurlar hosil qilish imkonini beradi. Bugungi moziyga sayohat ko'rsatuvimiz orqali ilk o'rta asrlar va o'rta asrlarga oid bo'lgan tarixiy yodgorliklar xususida so'z yuritiladi. İlk orta asırlar davri bu tarixan Türkistan'ın 4-8 asırlar davri badi sanatta qator o'ziga xos jihatlarini ajratib turadi. Bu davr ayniqsa ilk orta asırlarının 6-7 ve Araplar bosqini arafasi davri Türkistan'da onun tarixiy madaniy o'lkalari hisoblanmış Toxariston'da Soğuk Diyana'da, Qadimgi Farg'onada, Usulshonada, Shosh Iloq, Farg'onalarda bevosita mahobatli san'at, shu jumladan haykaltaroshlik va mahobatli devoriy suratlarni juda ko'plab yaratilgan davri va mana shu turdagi san'atning yanada ravnaq topgan davri hisoblanadi. Bu borada Turkistonning muhim tarixiy madaniy o'lkalardan biri hisoblangan Toxaristonda ham mana shu san'at turi o'ziga xos uslubda, o'ziga xos yo'nalishda davom etgan. Toxariston hududiga e'tibor bermoqchi bo'lsak, shu mavjud adabiyotlarda, yozma manbalarda Toxariston bu ikkita tog'ni oralig'idagi hudud ya'ni shimolda janubiy Hisor tog' tizmasi, bu tog' tizmalari Ko'xitang Boysun tog' Hisor tog'laridan iborat bo'lsa, janubda Hindikush tog'lari oralig'ini, sharqda Pomir tog'lariga tutash va g'arbda janubiy Turkmaniston hududida mavjud bo'lgan ilk o'rta asrda Marv o'lkalari bilan chegaralanib turgan. Bu o'lkani o'rtasidan aynı o'sha 630 yillarda bu o'lkaga tashrif buyurgan mashhur Xitoy sayyohi buddaviy kohin Suanzidan ta'kidlanishicha bu o'lkani o'rtasida azim daryo, buyuk daryo, Guyshuy, ya'ni Amudaryo oqib o'tgan. Bu o'lka qadimda juda yaxshi bilamiz, eramizdan avvalgi 6-5 asrlardan to 3 asrda o'rtasigacha baxtli deyilgan bo'lsa, keyin ma'lum bir muddatda 3 asrda o'rtasidan to 4 asrda oxirigacha Kushon shahri deyilgan bo'lsa, bu Sosoniylar ekspansiyasi tufayli Kushon podshohligini yemirilishi oqibatida uni Sosoniylar Eron tasarrufiga kirishi munosabati bilan bu o'lka hudud Kushon shahriga, ya'ni Kushonlar mulki Kushonlar shahri ma'nosida Kushon shahri deb atalsa, endi bevosita 383 yildan boshlab mana shu hudud hududiy jihatdan sobiq Baxtriyaga teng bo'lgan maydon, ya'ni hozirgi Surxondaryo viloyati, Janubiy Tojikiston va Shimoliy Afg'oniston yerlari endi bevosita yozma manbalarda Toxariston deb atala boshlangan. Toxariston hududida o'sha 1926-28 yillarda rasman dastlabki ilmiy asosda tashkil etilgan arxeologik guruhlar ish boshlagan bo'lsa, bu Moskvani hozirgi Moskvadagi Osiyo san'ati muzeyi bo'lsa, mana shu davrga qadar qator juda muhim kashfiyotlar amalga oshirildi. Ana shularni bir qismi bevosita Toxaristonning ilk o'rta asrlar davri, ya'ni 4-8 asrlar san'ati madaniyatini
o'rganish bilan bog'liq bo'lgan. Umuman Tohiristonda shahar madaniyati rivoj topgan xuddi Kushon davriga o'xshab, masalan, Tirmizni biz bevosita bu davrda muntazam davom etganini kuzatamiz. Tirmizdan bir qator yangi shaharlarga asos solingan, masalan, Sherobod vohasida bu xosiyat tepa o'rnidagi yoki bo'lmasa Chog'oniyon juda katta multilardan bitti bir hisoblangan Chog'oniyon o'lkasining poytaxti hozirgi Qizilsuvni bo'yida joylashgan Budraj yodgorliklari to'g'ri keladi. Navandak tepa yo'q bu uzunda shuningdek Janubiy Tojikiston hududidagi Kofir qala va hokazo shaharlar bu davrda Tohiristonda ham Kushon podshohligi davri baxtli o'lkasi singaridek shaharsozlik ravnaq topib uning o'ziga xos ko'rinishlarda mavjud bo'lganligini ko'rsatadi. Endi shaharlar bilan bir qatorda Tohiristonda 4-5 asr oralig'ida o'ziga xos ko'rinishga ega bo'lgan tuzilishga ega bo'lgan inshootlar shakllanadi. Bu inshootlarni biz ko'proq ilmiy tomondan arxeolog adabiyotlarda ko'shklar deb ataymiz. Bularning paydo bo'lishi ilk o'rta asrlarda hukmron qatlamlardan biri dehqonlarning siyosat maydoniga kelishi va ularni jamiyatda Turkiston o'lkasi tarixiy madaniy o'lkalari jamiyatida muhim o'rin tutganligidan dalolat beradi. Bu singari inshootlar bular o'sha Surxondaryoda o'rganilgan Bolalik tepa, bu obida 1955-59 yillarda arxeolog Lazarevich Alvam tomonidan o'rganilgan. Keyin Kuyov qurg'on yodgorligi bu 70 yillarda bevosita o'zimizning rahbarligimizda o'rganilgan. Yoki bo'lmasa Tavka juda yana bitta muhim inshootlardan biri bu Sherobodning nondaxonasida joylashgan. Mana shu inshootlar mahovatli ko'rinishga ega bo'lib, umumiy maydoni bularni 50-50 tomonlari, keyin yana 50-50 qism juda mustahkam binolardan tarkib topgan bo'lsa, buni yana ma'lum bir qismi o'sha bu dehqonni o'ziga xos gvardiyasi qisma qo'shini mavjud bo'lgan, uni keyinchalik o'sha chokarlar deymiz. Ilk o'rta asrda mana shunday ko'rinish shakllanib, keyin o'rta asrlarda bu yana rivoj topadi. Yollanma navkarlari ma'lum bir songa ega bo'lgan xizmatkorlari mana shu asosiy inshootdan pastga quyida yana o'sha yagona devor bilan o'rab olingan inshootni ichidan o'ziga xonadonlarni tashkil etgan mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan binolar hisoblangan bu ko'shklar mustahkam. Ana shu ko'shklarning asosiy bino qismida bu eng kattasi Surxondaryoda bu Angor hududida 50-50 yoki bo'lmasa Bolalik tepani o'zini oladigan bo'lsak 30-30 mana shunday mustahkam qismi juda hashamatli xonalardan iborat bo'lgan. Bolalik tepa 6-7 asrlarga mansub katta yer egasi, dehqon ko'shki qarorgohi. Toshkent-Termiz avtomobil yo'lidan 2 km shimoli-sharqda joylashgan. Vatanimiz hududidagi jahonga mashhur arxeologik yodgorliklardan biri. Bolalik tepa ilk bora arxeolog Albaum tomonidan 1953-1956 yillarda to'liq qazib ochilgan. Tomonlari 30x30 metr. Undagi inshoot 6 metr paxsa sahn tepasida qurilgan. Arxeologlarning fikriga ko'ra, aynan shu 6 metrli paxsa sahn ustida dastavval tomonlari 24x24.5 metrga teng hovli quriladi. Bu uyning tarixi juda oddiy bo'lgan. Uning markazida tomonlari 14.5 metrni tashkil etgan hovli joylashgan. Hovlining 4 tomoni esa tor, uzun yo'laksimon xonalardan tarkib topgan. Binoga kirish qismi esa uning janubi-sharqiy burchagida bo'lib, unga osma ko'prik orqali o'tilgan. Bolalik tepa asosiy qismidan bir necha metr uzoqlikda joylashgan burjga burj mudofa istiqomi turi o'xshash inshoot mavjud bo'lib, osma ko'prik Bolalik tepadan aynan shu burjga yo'nalgan bo'lgan.
Bu qurilish ishlari milodiy 5-asrda amalga oshirilgan. Milodiy 5-asrning oxiri, 6-asrning boshida hovli vazifasini o'tagan bino markaziy qismida qabul va marosimlarga mo'ljallangan qabul va marosim zallari quriladi. Ayni shu qurilish bosqichida qabul zallaridan biri ba'zi marosimlarga bag'ishlangan devoriy suratlarga bezaladi. 7-asr boshida ko'shk sohiblar uni batamom tark etadilar. Bolalik tepaxonalarning ba'zi birlaridan 15-asrda ham foydalanilgan. Bolalik tepaxonalarning ba'zi birlaridan 15-asrda ham foydalanilgan. Bolalik tepa bu Angor hududida joylashgan, tomonlari 30 ga 30, yana uni unga tutash kichkinagina tepasi bo'lgan. Bana şu bois mahalle halk ortasında bu inşaat bolalik tepa nomini olgan. Kichkina inşaat bevosita katta bino bilan osma ko'prik yordamida birlashtirilgan bo'lgan o'sha qadimda aloqa mana shu tarzda amalga oshirilgan tashqi dunyo bilan xavf tug'ilganda yoki lozim bo'lmagan paytda ko'prik olib qo'yilib asosiy qism o'ziga xos usulda mavjud bo'lib turgan ochiq usulda. Bolalik tepa ham muhim xususiyatlardan biri bu davrda bu inshootlar bu turdagi inshootlar paxsa sahn ustida. Masalan 3 metrdan 10 metrgacha bo'lgan paxsa sahn ustida qurilgan. Va asta-sekin davrma-davr shakllanib, masalan bolalik tepaning o'zini ham nazar izlash 5-6-asrda shakllangan deydi. Mana shu oralarda shakllanib, asta-sekin bizning fikrimizcha 7-asrda mana shunday murakkab bir ko'rinishga ega bo'ladi. Uni o'rtasida juda katta zal hosil bo'ladi. Qariyb 5x5 maydonda va uni tegir tevarak atrofida bevosita o'sha ko'sh egalarini yashash joylari ham o'rin egallaydi. Ko'shda asosiy o'rin o'sha qabulxona sifatida yoki bo'lmasa maxsus yig'inlar yoki bo'lmasa boshqa turdagi marosimlarni o'tkazishga mo'ljallangan alohida xonalar shakllanadi. Mana shu xonalar yoki devoriy suratlarga, haykallarga, masalan Kuyov qo'rg'on juda xilma-xil haykallarga bezalgan yoki bo'lmasa yumaloq tepa o'sha bolalik tepaga yaqin joyda yog'och o'rmakorligi namunalariga bezatilgan. Ta'kidlash joizki, aksariyat tarixchi, arxeolog va san'atshunoslar bolalik tepa qo'shqini, shu jumladan unda saqlanib qolgan devoriy suratlarni 6-7-asrlarga oid deb hisoblaydilar. Mazkur yodgorlikning devorlarida ilk o'rta asrlar davriga oid 47 ta odam qiyofasi tasvirlangan rasmlarda asl zodalarning ziyofat bazmi aks ettirilgan. Bolalik tepa devoriy suratlardagi ziyofat lavhalarini tadqiqotchilar dunyoviy va dini mazmunlarga yo'yishadi. Ma'lumki, qo'l va barmoqlar holatlari bilan tasviriy san'atda marosim va bazmlardagi shaxslarning xayoliy kechmalari ham berilgan. Bolalik tepa suratlarda odamlarning liboslari, taqinchoqlari, yelpig'ichlar, qo'llarida ushlab turgan qadahlar yuksak mahorat bilan chizilgan. Turli rangdagi xalat, kamzullar, uchburchak, o'ng qayrilma yoqali bo'lib, ranglar tiniqligiga ko'ra u ipak matodan tikilgan. Matolar 3 va 4 yaproqli, xandasaviy yoki zoomorf shakldagi naqshlar bilan bezatilgan. Quloq, bo'yin, taqinchoqlar, hatto qo'lda ushlab turilgan qadahlar zarhal rangda tasvirlangan. Bu ularni oltindan yasalganligini bildiradi. Rasmlarda odamlarning tasviri ham yuksak mahorat bilan chizilgan. Ularning yuz ko'rinishi va etnik tuzilishi, ularni turkiy qiyofadagi mahalliy aholi, toharlar deb qarashimizga asos bo'ladi. Bolalik tepa devoriy rasmning bir bo'lagi asl holatda Termiz arxeologiya muzeyida namoyish etib kelinmoqda. Ana shunday juda muhim jihatlaridan bittasi bu bolalik tepa surati yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek o'tgan asrning 20-asrning 50-yillarining 2-yarmida bu fanga ma'lum bo'ldi va mana shu inshoot bolalik tepa devoriy suratlari haqiqatda san'atda juda muhim o'rin egallab, o'ziga xos jihatlari bilan ajralib turadi. O'sha qariyb 5x5 markaziy zalda o'sha lazerli izlash tadqiqotlariga ko'ra
to'rt tomonini devoriy suratlar bezab turgan. Asosiy o'sha shaxslar chamasi bu yerda 47 tani tashkil etgan bo'lsa, to'rt tomonda joylashgan. O'sha davrda ishlagan usta rassom, ham rassom, ham haykaltarosh mana shu bir necha shaxslardan iborat mana shu zalda juftlarni yaratgan va bu suratlardagi ma'no o'sha davrda Toxariston jamiyatida yoki bo'lmasa Toxariston dehqonlari o'rtasida juda ko'p bo'lib o'tadigan qabul marosimini ba'zi shaklida ko'rinishini aks ettirishga tasvirlangan. Barcha mutaxassislarning fikricha o'sha Bolalikdepa devoriy suratlarida 5-6 asrda, mening fikrimcha 7 asrning 2 yarmida Toxaristonda o'sha dehqonlar, dehqonzodalar o'rtasida ularning hayotida tez-tez bo'lib sodir bo'lib o'tadigan o'sha qabul marosimi, qabul marosimidan bittasi o'sha ba'zi jarayonni aks ettirishga bag'ishlangan sahna o'zini ifodasini topgan. Bu joyda o'sha yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, rassom 3-4-5 shaxsdan iborat o'ziga xos masalan lavhalar yaratgan. Qo'llarida masalan qadaq, ayollarning qo'lida ham shu jumladan. Keyin o'ziga xos bo'lsa kiyimlari juda xilma-xil bo'yoqlarda tasvirlangan. Bu o'z navbatida ham erkaklarda ham ayollarda o'sha qimmatbaho o'sha ipak matodan o'sha davrlarda juda mashhur bo'lgan masalan Buxoroni matolari bu Zandanachi degan o'sha mashhur qishloqlar mana shu turdagi matolarni yaratgan va bozorga chiqargan mana shunday qimmatbaho o'sha ipak buyumlardan to'qilgan rang-barang naqshlarga bezaklarga bezalgan o'sha kiyimlarni kiyib olganini kuzatamiz. Haqiqatda mana shu Bolalikdepa devoriy suratlari o'z davrida Turkistonning ilk islom davri, ilk o'rta asrlar davri badiiy san'atini, ayniqsa devoriy rang tasvir san'atini tasavvur qilishda, o'rganishda juda muhim ahamiyat kasb etgandi. Haqiqatda bu devoriy suratlar o'zining xilma-xilligi bilan, o'zining jozibadorligi, yagonaligi bilan o'sha yaratilish uslublari, jihatlari bilan haqiqatda tengga yo'q. San'at olamida, qadimgi san'at olamini xususan o'sha O'rta Osiyoning ilk o'rta asrlar san'atini tushunishda, uni sharhlashda juda muhim manba bo'lib xizmat qildi. Bu davr nafaqat o'sha Bolalikdepa devoriy suratlari bilan, balki Tavka devoriy suratlari ham aynan mana shu davrga oid bizni fikrimizcha mana shu yana bir juda muhim jihatlari bu devoriy suratlarni o'ziga xos uslubda yaratilishini biz Tavka o'sha Bolalikdepadan 30 kilometrlar shimolda joylashgan Shirobodning qadimgi darvozalaridan biri hisoblanmish non dahanada Tavka qo'rg'onida saqlanib qolgan Tavka devoriy suratlari orqali biz yana tushunchaga ega bo'lamiz. Tavka devoriy suratlari mutaxassislarning fikricha ikkita qavat tasvirdan iborat. Birinchi qavati juda jozibador, o'ziga xos uslubda ishlangan ayollar, juvonlar tasviridan iborat bo'lsa, ikkinchi qavatdagi suratlar bevosita ot choptirib ketayotgan yovvoyi hayvonlarni quvlayotgan, ovlayotgan ovchi chavandozlar tasviridan iborat. Xullas, mana shularni barchasi bizga ham Bolalikdepa devoriy suratlari, ham Tavka o'sha davrda devoriy suratlar yoki bo'lmasa badiiy san'at maktabi qay darajada shakllanganligi, uning o'ziga xos jihatlari va bu hududlarga xos bo'lgan, umuman Turkistonga xos bo'lgan badiiy san'atni turlarini sharhlashdi.
Onda juda ko'plab devoriy suratlardan tashqari juda ko'plab turli darajada saqlanib qolgan hunarmandchilik buyumlari, kichik san'at namunalari ham topilgan. Ana shulardan bittasi juda noyob topilmalardan bittasi bu bevosita mana devoriy surat yonida qo'yilgan o'sha balalik tepadan topilgan isiriqdon. Isiriqdon juda o'zi antiqa uslubda yaratilgan u o'sha silindr koni shaklida tepasi kosacha shaklida tugagan eng muhimi bu o'sha tirqishlarga tanasida tirqishlar bor maxsus o'sha loy davrida kesib ishlangan o'sha shinaklarga o'xshash teshikchalar va uni tashqi tarafida yana juda muhim jihatlardan bittasi odam insonni bosh qismi tasvirlangan va o'sha tashqi tarafi isiriqdonni gir atrofi o'sha o'yma loylik davrida bezatilgan naqshlardan tarkib topgan. Haqiqatda mana shu isiriqdon ham juda noyob hisoblanadi. O'sha 7-asr mani fikrimcha 7-asr Toqaristonni qolaversa Turkistondagi Butirdagi topilgan juda muhim noyob idishlardan kulolchilik namunalaridan biri hisoblanadi. Endi mana shu qator ko'rgazmada turgan qator masalan mana bir baldoqli ko'za yoki bo'lmasa ko'zaga o'xshagan idish mana ikkovi ham bu ham o'sha xilma-xillik o'ziga xos uslubda yaratilgan yoki bo'lmasa mana bu miniatura shaklidagi ko'zachalar biroq bir baldoqli ikkinchisi o'sha jo'mragi vertikal shaklda ishlangan idishlar ham bevosita bolalik tepadan topilgan o'ziga xos ko'rinishga ega haqiqatda mana shu bu anana kushanlardan keladi bevosita bu 1-3 asrda undan oldin bu turdagi idishlarni o'sha yunonlarga xos uslubda yaratilgani uchun enoxoyasimon idish deb ataymiz mana shularni evolyutsiyasi taraqqiyoti davomida mana shunday ko'rinishda bu mitti bo'lsa bir baldoqli bo'lsa uni katta shakllari ham bu tepada boshqa yodgorliklardan topilgan mana shunday ko'rinishdagi idishlarni bizga taqdim etdi. Yana muhim topilmalardan bittasi bolalik tepada umuman hozirda yagona bo'lib turgan toshdan ishlangan noyob san'at namunasi bu ikki o'lkashli tuyani o'sha tuzda ishlangan haykal hisoblanadi. Haqiqatda juda noyob bu topilma, noyobligi o'sha tuzdan yasalib hozirgi davrimizga yetib kelganligi mana shularni barchasi bizga bevosita bolalik tepa devoriy suratlari va unda topilgan barcha ashyoviy manbalar shu jumladan hunarmandchilik namunalari bizga ilk o'rta asrlar davrida xususan 7-asr Toqaristonning badiiy san'atini moddiy madaniyatini hunarmandchiligini o'rganishda juda muhim manba bo'lib xizmat qiladi. Yana bir hikoya qilmoqchi bo'lganimiz bu Surxondaryo viloyatining janubida joylashgan yirik inshootlardan biri Termiz shohlar saroyidir. Abu Rayhon Beruniy o'zining o'tmish xalqlardan qolgan yodgorliklar asarida bir qancha hududlar va ularni boshqargan hukmdorlar titullarini keltirib o'tadi. Ushbu ro'yxatda 5 hudud titulida shoh so'zi ishtirok etadi. Bular quyidagilar: Sosoniylar, Shahanshoh, Qobulda Qobil shohlar, Xorazmda Xorazm shohlar, Shervonda Shervon shohlar, Termizda Termiz shohlar, 9-12 asrlarda Termizni idora qilgan Termiz shohlar, Eski Termizning Suradikat, O'rta asrlarga xos shaharning 4-chi qismida joylashgan saroyda istiqomat qilganlar. Termiz shohlar saroyi haqidagi dastlabki ma'lumot Yevgeniy Fyodorovich Kal tomonidan berilgan. Dastlab saroy 1926-1928 yillarda
Deniki boshchiligida Moskva Sharq madaniyat muzeyi. 1936-1937-yillarda Masson boshchiligida Termiz arxeologik kompleks ekspeditsiyasi va 1987-1989-yillarda Surxondaryo viloyat o'lkashunoslik muzeyi ekspeditsiyalari tomonidan o'rganilgan. Surxon vohasida 700 ga yaqin arxeologik yodgorliklar nuqtasi aniqlangan. Ko'plab yodgorliklarni ichidan eng noyobi, demak, Termiz shohlar saroyi bo'lib hisoblanadi. Mana shu yodgorlik haqida gapirishdan avval Termiz arxeologiya muzeyini zallaridan o'rin olgan Termiz shohlar saroyidan topilgan me'moriy ganj bezaklari haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Termiz arxeologiya muzeyining yuqori, ya'ni 2-chi qavatida 9 ta zal o'rin olgan. Termiz shohlar saroyidan topilgan me'moriy ganj bezaklari 6-chi hamda 7-chi zallarimizda namoyishga qo'yilgan va tomoshabinlar e'tiboriga havola etilgan. Termiz shohlar saroyidan topilgan me'moriy ganj bezaklari bugungi kunda kelgan tomoshabinlarni diqqat e'tiborini tortib kelmoqda. Surxon vohasida juda ko'plab arxeologik yodgorliklar nuqtasi aniqlangan va ilmiy izlanishlar olib borilmoqda. Mana shu portalni ko'rib turibsiz, eski Termiz qalasini ko'rinish qismi. Ya'ni buni yana bir ma'lumot sifatida aytishimiz kerakki, bu joy, bu surat, bu diorama noma'lum rassom tomonidan chizilgan. Ana endi suratga bir e'tibor tashlang. Mana yuqorida ko'rib turganingiz Al-Hakim at-Termiziyning demak majmuasini orqa tomondan ko'rinishi. Va hozirgi kundagi holati bilan taqqoslaydigan bo'lsak, mana shu ko'rib turgan gumbazlaringiz, ya'ni 6 dona gumbazlaringiz bugungi kunga kelib esa o'rni saqlanib qolmagan, faqatgina o'sha xonaqoh, masjid va kiraverish qismi saqlanib qolgan va mana eski Termizning demak darvoza qismi hisoblanadi mana bu yerda. Amudaryo orqali ikki davlat o'rtasidagi savdo-sotiq munosabatlari mana shu karvonlar orqali, qayiqlar orqali o'sha ikki davlatni savdo-sotiq ishlarini amalga oshirish jarayoni ifodalangan. Ya'ni ko'proq bu bizga o'sha O'zbekiston umuman Surxondaryo viloyati 3 ta davlat bilan chegaradosh hisoblanadi. Janubiy tomonlama Afg'oniston bilan chegaradosh hisoblanadi va aynan o'sha Afg'oniston bilan savdo-sotiq ishlarini amalga oshirish jarayonlari ko'proq bu yerda aks ettirilgan. Al-Hakim at-Termiziydan toki Termiz shahriga kirib kelaverishingizda va Termiz shahridan Al-Hakim at-Termiziy majmuasiga ketaverishingizda, demak yo'lni yoqasida joylashgan Termiz shohlar saroyini o'rni saqlanib qolgan albatta ko'rishingiz mumkin bo'ladi va tarixi bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi. Eski Termizda pristan, arkeolo, asosiy savdo va madaniy hayot hududi hisoblangan Rabot va Shahriston joylashgan. Shaharning shimoli-sharqiy qismida 180 lik maydon bo'lib, u yerda asosan zodagon uylari va bog' bo'lgan. Ana shu yerda 11-chi asrda Termiz shohlar saroyi barpo etiladi. 10 gektardan ortiq maydonni ishg'ol etgan bu saroy shaharning sharqiy qismida yam yashil bog'lar orasida joylashgan. To'g'ri to'rtburchak shaklida joylashgan bu saroy maxsus mudofa devori bilan o'ralgan. Devorlar tashqari tomonidan minoralar bilan mustahkamlangan. Endi Termiz shohlar saroyini tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, milodiy 11-chi hamda 13-chi asrlarga oid bo'lib, Termiz shohlar saroyi shakli
to'g'ri to'rtburchak shaklda bunyod etilgan. Termiz shohlar saroyini demak to'rtburchak shaklda bunyod etilishi bilan bir qatorda uning atrofi maxsus mudofa devorlari bilan ham o'rab olingan. Ma'lumot sifatida aytishimiz kerakki, haqiqatan ham har bitta yodgorlikni o'zini maydoni, o'zini gektari bo'ladi. Mana shu Termiz hokimlarini saroyining ham maydoni 10 gektarni tashkil etgan. Hamda shunday ma'lumotlar borki, bu Termiz shohlar saroyi shahardan tashqarida, ya'ni o'sha Termiz hokimlarini shahardan tashqarida bo'lgan saroyi deyiladi. Masalan, aytish kerakki, o'sha shaharning sharqiy tomonida joylashgan. Mana bugungi kunda joylashgan o'rni Surxondaryo viloyatining Termiz tumani, ya'ni namunada joylashgan. Biz bilamizki, Surxon vohasida demak o'sha Kushonlar davriga oid bo'lgan ham yodgorliklar nuqtasi aniqlangan va mana shu Zurmala degan yodgorligimiz aynan o'sha Termiz tumanida joylashgan bo'lib, mana shu Zurmala yon atrofiga yaqin bo'lgan hududda, ya'ni 500 metr chaqirim yaqin bo'lgan hududda aynan mana shu Termiz shohlar saroyi bunyod etilgan. Termiz shohlar saroyini aynan mana shu devorlarini shimoliy tomoni, sharqiy tomoni hamda g'arbiy tomonlarini o'sha aytadigan bo'lsak, demak, shimoliy tomonni tashqarisida atrofini demak 17 ta minoralar bilan o'rab olingan. Sharqiy tomonini ham demak 7 ta minoralar bilan o'rab olinganligini biz tarixiy manbalardan keltirishimiz mumkin. Endi g'arbiy tomonichi. G'arbiy tomonida ham demak 2 ta katta darvozasi bo'lgan. O'sha 2 ta katta darvozasi, ya'ni qo'yilgan g'arbiy tomondagi darvozasini devorlari bevosita ko'proq xom g'ishtdan yoki deylik aytaylik pishgan g'ishtdan ham terilganligini biz ma'lumotlarga keltirishimiz mumkin bo'ladi. Tarixiy yodgorliklarni umuman olganda tarixiy inshootlarga e'tibor qaratsak va yoki o'qisak albatta maxsus mudofa devorlari bilan o'rab olinganligini guvohi bo'lamiz. Har bir o'sha mudofa devorlarida shinaklar o'rnatilgan. Bu shinaklar bu tashqi dushman xavfini qaytarish maqsadida, ya'ni o'sha tashqi dushman xavfidan himoyalanish maqsadida ko'proq shu shinaklar devorlarda o'rnatiladi. Endi yana aytib o'tish kerakki, devorlarida Termiz shohlar saroyini janubiy qismida 3 ta katta asosiy bino o'rin olgan. Lekin 3 ta binoni o'rni faqatgina bugungi kunda saqlanib qolgani juda ko'plab o'sha yerlarni o'zlashtirilishi yoki bo'lmasam yillar, asrlar o'tib ketishli natijasida afsuski bu devorlari mana shu inshootni ko'pgina qismlari vayrona holatda, bir xaroba holatda kelib qolganki, uni faqatgina biz arxeologik izlanishlar olib borishligimiz natijasida ko'pgina qismlarini ochib o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Asosiy 3 ta binoning faqatgina bir qismini devori saqlanib qolganligi, atrofdagi saroyning atrofdagi saqlanib qolgan qoldiqlarda ham demak kichik-kichik arxeologik izlanishlar olib borildi. Zalning o'rta qismi ravoqli bo'lgan. Shoh taxti zalning to'rida turgan. Zalga faqat g'arbiy devorning o'rtasida qurilgan katta eshik orqali kirilardi. Zalning old qismida ayvon bo'lib, u ustunlar bilan bezatilgan. Ayvonning poli pishiq g'isht bilan turli geometrik shakldagi naqshlar qilib terilgan. Ayvonga zinapoyalar orqali ko'tarilgan. Ayvonning oldida ochiq hovli va o'rtasida hovuz bo'lgan. Qabul zalidan 40 metr masofada saroyga kiriladigan maxsus baland peshtoq qurilgan. Hovlining shimoliy va janubiy devorlari bo'ylab ayvonlar joylashgan. Bu ayvonlar qabul zalidagidek bezatilmagan. Qabulxona kompleksining uzunligi 100 metr. Eni esa
75 ga teng. Bu raqamlardan ko'rinib turibdiki, qabulxona kompleksi juda katta bo'lgan. Termiz hokimlari bu bilan o'zlarining kuch-quvvatlarini mehmonlarga namoyish qilmoqchi bo'lganlar. Aytish kerakki, 1926-yildan 27-28 yillar mobaynida professor Denikin rahbarligidagi Moskvadagi Sharq madaniyati muzeyining ekspeditsiyasi tomonidan mana shu Termiz shohlar saroyida arxeologik izlanishlar olib boradilar. Olimlar aynan mana shu joyga kelib shu joyni o'rganishni boshlashi bilan bir qatorda janubiy devor qismida, ya'ni bir katta bir binoni janubiy qismini xarobalarini tanlaydilar. Ularni fikriga qaraganda mana shu joy qandaydir bir ma'muriy bino bo'lsa kerak degan fikrga keladi. O'sha binoni pastki qismida juda ko'plab mana shu saroyning juda ko'plab me'moriy ganch bezaklari, nihoyatda ko'p saqlanib qolganligi, har xil figuralarda, har xil demak geometrik shakldagi turli tuman ko'rinishdagi me'moriy ganch bezaklari saqlanib chiqib ko'rinib turganligi bois demak shunday xulosaga keladi. Va aytadiki, bu joy yuqorida aytganimdek bir katta Termiz hokimlarini bir ma'muriy binosi bo'lsa kerak deb izlanishlarni demak olib boradilar va arxeologik izlanishlar, ilmiy izlanishlar olib borgandan so'ng esa bu joy haqiqatan ham bir ma'muriy bino bo'lganligi va bundan tashqari esa topilgan topilmalar nihoyatda go'zalligi bilan, ko'rkamligi va chiroyliligi bilan, umuman yaxshi saqlanganligi bilan topilgan topilmalar demak o'sha arxeologlarni xushnut etadi. Ya'ni aytiladiki, o'zlari ko'zlagandan-da ziyoda, o'zlari kutgandan-da ziyoda natijaga erishadi. Aytish kerakki, bir ma'lumot sifatida aynan mana shu topilmalar hamda olib borgan arxeologik izlanishlar 2 yil davomida bo'lganligi bilan bir qatorda faqatgina o'sha ekspeditsiyaga izlanishlarga ajratilgan mablag' kamligi bois ish, ya'ni izlanishlar olib borilayotgan ekspeditsiyalar o'z nihoyasiga yetmay qoladi. Keyingi tadqiqotlar, keyingi natijalar esa bu 1936-yilda amalga oshiriladi va aytish kerakki, bu professor olim Mikhail Yevgenovich Masson tomonidan olib boriladi. Professor Masson albatta mana shu joyni to'la to'kis ochib, o'rganib va juda katta bir natijalarga erishadi. Mana shu milodiy 11-asrlarga oid bo'lgan Termiz shohlar saroyini mana shu to'g'ri to'rtburchak shaklda bo'lgan bino demak 13,5 metrga 11,5 metrni tashkil qilgan. Devorlari esa loy g'ishdan qurilgan. Asosan ko'proq loy g'ish ishlatilgan. Va o'sha saroyning ichki tomoni hamda tashqi tomonlari esa ko'proq pishgan g'ishdan ichki va tashqi tomonlarini ba'zi bir joylarini esa o'sha bezak sifatida bezab chiqilgan. Va endi zalni o'rta qismini olib qaraydigan bo'lsak, zalga kirganingizdan demak 11 dona kungurali ustunlar bo'lgan. O'sha 11 dona kungurali ustunlar zalni bevosita 3 qismga ajratib turgan. O'rta qismida, ya'ni yuqori 4da esa shohning, ya'ni Termiz hokimlarining taxti kurs ravoni turgan. Pol qismiga to'xtaladigan bo'lsak, demak pol qismida pishgan g'ishdan har xil figurali holatda qilinib, demak pol qismiga yotqizilib chiqilgan. Aynan mana shu Termiz shohlar saroyiga kiraverish uning g'arbiy qismidan katta bir eshik orqali zalga kirilgan. Qabulxonaga tutash bo'lgan, ya'ni old qismiga katta bir ayvon bo'lgan. Mana shu ayvon xuddi ochiq hovli singari qurilib, hovli ostida esa katta bir hovuz bo'lgan. Ana o'sha hovuzga ko'plab sopoldan ishlangan suv quvurlari yordamida suvlar keltirilgan. Ma'lumotlarga keltiriladi,
mana şu Termiz Shohlar saroyi yam yashil bog'lar orasida edi. Yam yashil bog'lar ko'kalamzorlashtirilgan daraxtlar orasida edi degan ma'lumotlar keltiriladi. Chiqaverishda zinapoyalar orqali ko'tarilgan. O'z navbatida esa o'sha ayvonning ostki qismi hovlisida ham demak o'sha pishgan g'ishtdan har xil shakldagi figuralar yordamida pol qismiga yotqizilib chiqilgan. Endi mana o'sha qabulxona ayvonga yaqin bo'lgan 40 metr masofada, ya'ni 40 metr chaqirim katta bir peshtoq qurilgan. Mana siz yuqorida ko'rib turibsizki, demak eshiklari, ya'ni romlari arksimon bo'lgan. Mana shu arksimon holatida kiraverish mana g'arbiy eshigi orqali qabulxonaga kiraverish haqida biz yuqoriga keltirib o'tdik. Albatta e'tibor berishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu katta bir topilgan topilma bu Alloh yagonadir va Alloh bittadir degan yozuvning bo'lakchasi hisoblanadi. G'arbiy eshigi orqali qabulxonaga kiraverishda arksimon holatida peshtoqqa, ya'ni mana shu Alloh yagonadir va Alloh bittadir degan yozuvni butun holatida turganligini biz ma'lumotlar sifatida keltirishimiz mumkin bo'ladi. Endi mana o'sha qabulxonani ichki zali haqida aytadigan bo'lsak, nihoyatda chiroyli, ko'rkam, go'zal edi deydi. Ichkari zalni devorlarida memoriy ganch bezaklari bilan bezak berilgani, devorlarni bironta bir ochiq joyi bo'lmaganligi haqida. Mana siz ko'rib turibsizki, mana o'sha memoriy ganch bezak bo'laklarini birozgina ko'rinish qismi bu yerda saqlanyapti. Hozir ma'lumot sifatida aytib o'tmoqchiman. Bugungi kunda Termiz arxeologiya muzeyining zaxira fondidan, ya'ni ilmiy ko'makchi fondidan o'rin olgan Termiz Shohlar saroyidan topilgan memoriy ganch bezaklari saqlanib kelmoqda. Har bitta memoriy bezak demak gips hisoblanadi. Endi shakliga, umuman olganda o'sha memoriy bezaklarni tuzilishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, islimi geometrik kufi shakldagi mana bundaqanki arab yozuvlari yoki bo'lmasam uzum shodasiga o'xshaydigan yo barik simon shaklga o'xshaydigan yoki yana turli xil shakllarini ko'rishingiz mumkin, gul holatida ko'rsatilgan memoriy bezaklar bor. Yoki deylik, o'sha har xil holatdagi figuralar orqali naqsh simon shakldagi memoriy bezaklarni uchratishingiz mumkin bo'ladi. Termiz Shohlar saroyini janubiy qismida g'ayrioddiy hayvonlarning tasviri odamlarni ko'proq o'ziga jalb qilgan. Ana o'sha g'ayrioddiy, g'ayritabiiy hayvonlarni rasmlari deydi. Masalan, aytish kerakki, har xil bo'yoqlar yordamida chizilgan rasmlar. Aynan o'sha rasmlarni o'ziga o'xshattirib, uyma usulda yasalgan me'moriy ganch bezaklari janubiy devordan o'rin olgan hamda o'sha har bitta kelgan mehmonni, har bitta kelgan yuritdik va ma'lumotlar berib o'tdik va aynan mana shu Termiz Shohlar saroyidan topilgan me'moriy ganch bezaklari bugungi kunda nafaqat muzeyimizni ko'rgazmalar zalida saqlanib kelinyapti, yoki deylik o'sha tomoshabinlarga namoyish etib kelinyapti va o'sha
Termiz Shohlar saroyidan topilgan memoriy ganch bezaklari bugungi kunda Termiz arxeologiya muzeyining ilmiy ko'makchi zaxira fondida ham saqlanib kelinyapti. Mana hozir siz guvohi bo'lishingiz mumkin. Mana shu eksponatlarimiz aynan memoriy bezaklarimiz Termiz arxeologiya muzeyining demak o'rta asrlar davriga oid bo'lgan zaxira fondida turibdi va biz yuqorida keltirib o'tganimizdek, masalan, aytish kerakki, ma'lumot sifatida aynan mana shu memoriy bezaklarni yasalish uslubiga to'xtaladigan bo'lsak, ko'proq gips ishlangan va aynan mana shu gipslar esa o'yma ganch uslubida ko'proq ishlangan. Termiz Shohlar saroyi haqida gapirib o'tib ketdik va albatta siz guvoh bo'lishingiz mumkinki, har xil shakldagi me'moriy bezaklarni ko'rishingiz mumkin. Mana gul shakli tushirilgan. Mana bu o'rtacha hisobdagi gul shakli bo'ladigan bo'lsa, bu eksponatimizga, bu me'moriy bezakka e'tibor bersangiz, kichik shakldagi gul bezaklari bilan bezak berilgan. Bu ham o'z navbatida o'sha birinchi navbatda saroyni, umuman Termiz Shohlar saroyini nihoyatda go'zal bo'lishiga, nihoyatda ko'rkam va chiroyli bo'lishiga bir asosiy bir manba bo'lib hisoblanadi. Endi bu gul simon shakldagi ko'rinishi edi va mana o'sha har xil geometrik shakldagi holatdagi ko'rinishlar. Bu ham bo'lsa o'sha saroyni bezashda ko'proq qo'llanilgan yoki mana bu yerda e'tiborga olib qarashingiz mumkin bo'ladiki, birozgina kattaroq holatda. Bu o'sha kungurali ustunlarni atrofini ko'proq qoplash o'rnida kelgan, mana ko'rishingiz mumkin, mana aylana simon shaklda. Albatta bilishingiz mumkinki, bu aynan o'sha ustunlarni atrofini ko'proq bezak berishda qo'llanilgan va aynan o'sha ustki qismiga e'tibor bersangiz, o'ymakorlik uslubida ishlangan. Bundan tashqari guvoh bo'lishingiz mumkinki, mana islimiy shakldagi me'moriy bezaklarni ko'rishingiz mumkin. Bu ham bo'lsa, har xil bu yerda saqlanadigan me'moriy bezaklar turli xil joylarga o'rnatilgan. Misol uchun aytish kerakki, biz yuqorida ko'rsatib o'tib ketdik, aynan o'sha Alloh yagonadir va Alloh bittadir degan yozuvni bo'lakchak saqlanib qolgan, u albatta ma'lum bir qismi saqlanib qolgan bezak ko'proq peshtoqlarga ko'proq o'rnatilgan va bundan tashqari barg simon shakldagi me'moriy bezaklarni ko'rishingiz mumkin. Mana shu me'moriy bezagimizni olib qaraydigan bo'lsak, ko'proq bu bezaklar o'sha karniz sifatida, mana bu yerda ham uchratishingiz mumkin, inshootni o'sha tepa qismida karniz sifatida o'rnatilganligini ko'rishingiz mumkin. Albatta har bitta figurasiga, har bitta ko'rinishini, shakl shamoyiliga, masalan o'sha har bitta joyini o'z o'rniga qarab mana shu figuralar tanlangan, mana shu ko'rinishlar tanlanib, o'sha devorlarga moslashtirib chiqilgan. Masalan, karnizga qo'yiladigan bo'lsa bular, yoki deylik ustunni atrofiga qo'yiladigan bo'lsa aylana simon shakldagilari, yoki o'sha zalni tak qismi ko'proq bezak berishda geometrik har xil figurali usullardan foydalanilgan. Har bir naqsh o'zining betakrorligi, mukammalligi, tiniq ishlanganligi bilan ajralib turadi. Qabulxonaga tashrif buyurganlarni janubiy devorda tasvirlangan g'ayrioddiy hayvonlarning rasmi hayratga solgan. Hayvonlarning rasmi juda noyob edi. Chunki 14-chi asrgacha bo'lgan O'rta Osiyo me'morchiligida hayvonlarni tasvirlash odati bo'lmagan. Shubhasiz, Qabulxonaning o'yma naqshlari mehmonlarga kuchli psixologik ta'sir ko'rsatgan. Buning ustiga qabulxonaning tomida joylashgan turli rangdagi shishalar bilan bezatilgan panjara orqali tushayotgan yorug'lik zalga yanada sirlilik bag'ishlagan. Saroyni bezagan naqshlarni ko'rgan odam Termiz hokimiga emas, balki bu naqshlarni yaratgan noma'lum ganchkorlarning o'lmas san'atiga qoyil qoladi.